O'zbekiston kelasi 11 yilda chetga ketadigan migrantlar sonini qisqartirmoqchi. Bu 100 minglab, balki millionlab ish o'rni yaratish degani. Ayni reja hayotiy haqiqatga qanchalik yaqin? Buning uchun respublikadagi investitsion iqlimni yaxshilash kerak. Ya'ni bu pul kredit siyosatini erkinlashtirish, bank xizmatlarini erkinlashtirish va shu bilan korrupsiyani kamaytirib, chet eldan investitsiyani ko'proq jalb qilish maqsadga muvofiq bo'lar edi. Chunki iqtisodiy shu bizdagi ish kuchlarini ish bilan ta'minlashning iqtisodiy asosi sifatida investitsiya ko'riladi. Ming afsuski, 2017 yilga nisbatan chetel investitsiyasi kamroq keldi. Shuning uchun bir mana bu faqat qurilishda emas, boshqa joylarda ish o'rinlarini yaratilishi bir ko'zlagan maqsadga, ko'zlagan darajaga yetmadi. Hozir Rossiya va Qozog'istonda norasmiy jihatdan 3-4 million o'zbek ishlaydi. Ichkarida ham har yili 500,000+ ko'proq yosh mehnat bozoriga kiradi. Endi shu ish o'rinlarini ko'paytirish masalasi, migratsiyani kamaytirish masalasida bir katta burilish bo'lishi men o'ylayman, yaqin orada bu juda murakkab masala. Buni kamaytirish birdaniga kamaytirish mumkin emas. Chunki so'nggi bir 2-3 yilda mana bu Toshkent shahrida respublika bo'yicha qurilish ishlari juda ko'p katta ketyapti. Bunga ham shu ish o'rinlari yaratilyapti, lekin baribir har yili ish kuchi bo'lib kelayotgan 600 ming yoshlarning hammasini ish bilan ta'minlash uchun bu yetarli emas. O'zbekiston dunyoda korrupsiya chuqur ildiz otgan davlatlardan biri. Kichik biznes yuritish hali hamon oson emas. Malakasiz yoki o'rta malakali yoshlarni ish bilan ta'minlaydigan yirik korxonalar yetarli emas. Davlat ish joylarini yaratib, yetarli darajada, yetarli miqdorda ish joylarini yaratib bera olmaydi, ammo davlat tadbirkorlik, mayda va o'rta tadbirkorlik va shuningdek katta sarmoyaga ega bo'lgan, xorijiy sarmoyaga, investitsiyalarga ega bo'lgan katta bizneslarga sharoit yaratish mumkin. Bu sharoitlarga nima kiradi? Avvalambor mulkning daxlsizligi va qoidalarning adolatligi, to'g'riligi va byurokratiyaning, korrupsiyaning kamligi. Bu sharoitlarni keltirib chiqaradigan asosiy islohotlar bu sud islohoti va ommaviy axborotlarni erkinlik ato etish, tom ma'noda erkinlik ato etish va shuningdek siyosiy partiyalar xuddi ko'rsinga emas, rostmanasiga faol bo'lishlari talab qilinadi. Mana shular bo'lmas ekan, ijtimoiy iqtisodiy holat yaxshi tomonga o'zgarmaydi. Hozircha esa 100 minglab, balki millionlab o'zbeklar uchun munosib yashashning bitta yo'li bor. Bu yo'l Rossiyaga borib ishlash.